Azizlerim, hazır bizim yana bir acayip okuyucumuz sizlerge şahsi hikayesini buluşadı ve uyluyman ki bu sizge yana ham güçlü motivasiya beradi deb. Avaliyeva Nargiza, ikinci derslerden kelgan qatnashib uje eshitsam derslarni ichimdagi bloklarni topdim de qanchadan qancha. Qalb xotirjamligim yo'q edi de menda. Hamma narsam bordi, nimadir yetishmaydi. İçimdagini topolmasdim. Rosa menda qo'rquvlar bo'lgan. Otasiz o'sganmiz de biz. Eringdan pul so'ramagan. U ham bitta o'zi qiyin bo'ladi pul topish. Dasturni qarang Nargiza, ko'ryapsizmi dasturni? Qiyin bo'ladi pul topish. Biz oldindan qiyin bo'ladi deb ongimizga dasturlaymiz. Nega biz oldindan imkoniyatlar chegarasiz, imkoniyatlar ko'p, albatta oson va yengil bo'ladi deb to'g'ri narsalarni singdirmaymiz. Keyin blokimni topdim. Yoshligimda odam bo'lmaganlar, onamni qiynalganlar, shuning uchun mana o'zimda qiyin degan tushuncha bo'lardi, deb so'ramasdim. Ammo erim boshqa-ku, u erkak kishi-ku, misol uchun. Onamdagi holat emas-ku menda. Nimaga endi pul topish qiyin, pul topish oson. Sizni o'qiganimdan keyin yo'q, chegara yo'q ekan o'shi. Qancha so'rasam Alloh beradi. Shunaqa egoli kuchli bo'larkan. Keyin men bloklarni topdimmi o'zimdagi yozvoman chiqyapti. Yozvoman anu pul jigardan bo'lgan misol uchun bizda ham bo'lardi. Puli ko'pmi ikkita xotini bo'lardi. Men turganda boshqa yo'lga yo'l bo'lsin degan tushuncha. Shunda o'qiganimda praktikumda erim konditsioner olib keldi. Bizda orzuli yozdirgan shu maqsadlar bosh edi. O'sha konditsioner qizimni Koreyada o'qitishim, qizimni institutga kirdi. Oshxonaga ko'pining bilan yasattiramiz dedik. Uya ham bo'ldi. Maqsadlarimga qarayman dedik. Bir bor daftarimni ochaman dedik. Bo'lmadi yo'q bo'lman dedik. Ongimga ko'rsataman yana dedik. Mana qara, 5ta qizim bor dedik mana. O'qitaman deb yetgan bor. Ikkinchi qizim bilan uchinchi qizimni Koreyaga jo'nataman, ayta qarindoshlarimiz o'qiydi. Doru bloklar bo'ladi dedi. Qiz bola nima qilasan yo'q etga? Nima bor qiz bolaga deb mana shunaqa narsa bo'lardi erimda. Men shu narsaga o'g'a yubormaymiz deyaptilar-da. Koreyada nima bor qiz bolaga bo'lmaydi deb. Keyin men o'sha affirmatsiyalar yozdimmi? Erim indamaydilar. Koreyaga dokumentlarini topshiramiz. Adasi ham qo'ndilar. Etomak Alloh bilan ham qo'ysin ekan-da. Qo'rquv bo'lardi. Keyin siz bilan bitta darsimizda raskopka qilganmiz. Shu qo'rquvlarim ham chiqib ketdi-da. Hozir xursand qilgan narsa bilasizmi nima? Ajdodiy dasturingizni yechilgani. Chunki onangizdan kelgan blok bo'lganda sizda mana o'zingiz boya aytib o'tdingiz, eringdan pul so'rama, eringa pul topish qiyin. Bu ajdodiy blok bo'lganda, ya'ni bu onangizni bloki bo'lgan. Siz esa bu blokni topib yecha olgansiz-da, uje ajdodiy ildiz sug'urilib olingandan keyin qo'rquvlar oson yechilgan. Ayol kishi rivojlangandan keyin erim rivojlanarkan. Erim orqali menga pul kelyapti, deb mana. Yakuniy natija sizda mana pullar kelishi, orzu maqsadlar tezda hayotingizga kirib kelishi.